Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi mavzuimiz iqlim o'zgarishini oldini olish bo'yicha chora-tadbirlar deb nomlanadi. Demak, mazkur mavzuni quyidagi rejalar asosida ko'rib chiqamiz. Demak, birinchi reja xalqaro huquq normalari iqlim o'zgarishiga doir Birlashgan Millatlar Tashkilotining raqamli konvensiyasi. Ikkinchi reja iqlim o'zgarishiga doir Kyoto bayonnomasi, sof rivojlanish mexanizmi, qo'shma yaratish loyihalari. 3-reja Marokash kelishuvi issiqxona gazlarini atmosferaga chiqarishni qisqartirish bo'yicha xalqaro kelishuvlar. Demak, tabiat bilan jamiyat o'rtasidagi munosabatlarni optimallashtirish tub ma'noda har bir davlatning tabiat muhofazasi sohasida tutayotgan ekologik siyosatiga bog'liq. Aslida ekologik siyosat iqtisodiy rivojlanishni belgilaydi. Ishlab chiqarish jarayonida tabiiy resurslardan qanchalik oqilona foydalanilsa, tayyor moddiy mahsulot miqdor jihatdan mo'lkul, sifat jihatdan esa oliy darajada bo'ladi. Global iqlim o'zgarishi 21. asrning asosiy muammolaridan biridir. Insoniyatning taraqqiyotga erishish yo'lida tabiatga nisbatan befarq bo'lib, yomon munosabatda bo'lishi atrof muhitdagi muvozanatning izdan chiqishiga o'zining salbiy ta'sirini ko'rsatmasdan qolmaydi. Natijada ob-havo va iqlim keng masshtabdagi o'zgarishga uchraydi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, 2100-yilga borib harorat darajasi 2.7 gradus ko'tarilishi kutilmoqda. Olimlarning tadqiqotlariga ko'ra, harorat 20 gradus ko'tarilsa, bu holat iqlimning xavfli darajada o'zgarishiga olib keladi va qashshoq mamlakatlarga qattiq salbiy ta'sir ko'rsatadi. Bundan tashqari, mamlakatlar rivojlanishi uchun ham o'zining salbiy ta'sirini ko'rsatmasdan qolmaydi. Demak, mazkur jarayonlarni oldini olish yoki qaysidir ma'noda to'xtatish uchun juda ko'plab tashkilotlar o'zining faol harakatlarini olib bormoqda. Interfax xabari va Birlashgan Millatlar Tashkiloti ma'lumotiga ko'ra, 2030-yilga kelib global iqlim o'zgarishi jahon iqtisodiyotiga yiliga 2 trillion dollar zarar keltira boshlaydi. Global isish esa har yili jahon iqtisodiyotiga 1,5 trillion funt sterling yoki 2 trillion dollar zarar keltirishi haqida ma'lumot beriladi. Global iqlim o'zgarishi tufayli yalpi ichki mahsulot hajmining tushishi 43 ta mamlakatda kuzatiladi. Dunyodagi ko'p davlatlar va tashkilotlar tomonidan iqlim o'zgarishini oldini olish va asoratlarini bartaraf etish bo'yicha muhim ishlar amalga oshirilmoqda. Shulardan biri Birlashgan Millatlar Tashkilotining yashil iqlim jamg'armasi. Bu global miqyosdagi tashabbus bo'lib, uglerodlarni atmosferaga kam chiqarish hamda iqlim barqarorligiga asoslangan rivojlanishni moliyalashtirish orqali iqlim o'zgarishi masalalarini hal etishga ko'maklashuvchi tashkilot hisoblanadi. Bundan tashqari, Birlashgan Millatlar Tashkilotining atrof muhit muhofazasi masalalariga katta ahamiyat berib kelmoqda. Xususan, 1972-yilda tashkil qilingan atrof muhit bo'yicha maxsus dastur UNEP xalqaro hamkorlikni amalga oshirishda muhim ahamiyatga ega hisoblanadi. Shu bilan birga, 1948-yilda tuzilgan nodavlat tashkilot Tabiatni muhofaza qilish xalqaro ittifoqi 100 dan ortiq davlatlar, 300 ga yaqin milliy davlat va jamoat tashkilotlarini o'zida mazkur maqsad yo'lida birlashtiradi. Hozirgi vaqtda tabiat muhofazasi sohasida 250 dan ortiq yirik xalqaro nodavlat tashkilotlar faoliyat ko'rsatmoqda. Birlashgan Millatlar Tashkilotining fan, ma'rif, ta'lim, san'at masalalari bilan shug'ullanuvchi tashkiloti UNESCO'ning 14 loyihadan iborat inson va biosfera dasturi ko'p yillardan beri xalqaro hamkorlikda amalga oshirilayotgan eng yirik dasturlardan biri hisoblanadi. Bizning mamlakatimizda ham ekologik siyosat davlat siyosati darajasigacha ko'tarilgan. Xususan, Respublikamiz konstitutsiyasining 47, 48, 50, 51 hamda 55-chi moddalarida ekologik qonunlar aniq va ravshan tarzda ifodalangan. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi tomonidan qabul qilingan Tabiat muhofazasi to'g'risidagi qonun,
va Vazirlar Mahkamasi qabul qilgan qarorlar mamlakatning ekologik siyosatini huquqiy qonunlar va qarorlar asosida mustahkamlaydi. Iqlim o'zgarishini oldini olish bo'yicha dunyo bo'ylab bir qator chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Bular jumlasidan iqlim o'zgarishi bo'yicha Birlashgan Millatlar Tashkilotining Ramka konvensiyasi hisoblanadi. Mazkur konvensiya iqlim o'zgarishi xavflarini boshqarishni ta'minlovchi asosiy yoki bosh xalqaro hujjat, Birlashgan Millatlar Tashkilotining iqlim o'zgarishi to'g'risidagi sohaviy konvensiyasi hisoblanib, u Rio-de-Janeyroda bo'lib o'tgan sammitda qabul qilingan va 1994-yilning 21-martidan kuchga kirgan. O'zbekiston bu konvensiyani 1993-yil imzolagan iqlim o'zgarishi muammosi bo'yicha global xarakterdagi asosiy xalqaro huquqiy hujjat hisoblanmish. Bu o'zgarishning salbiy oqibatlarini yengillashtirish bo'yicha xalqaro hamkorlik aloqalarini o'rnatgan. Demak, keyingi Kyoto protokoli esa 1997-yil Birlashgan Millatlar Tashkilotining iqlim o'zgarishini saqlab qolish tarafdorlarining majlisida ko'rib chiqilgan bo'lib, unda davlatlar uchun parnik gaz chiqindilarining miqdoriy majburiyatlari belgilab qo'yilgan. Demak, bu protokol 2005-yil 18-fevraldan kuchga kirgan va hozirgi kunda 191 mamlakat bu protokolga a'zo hisoblanadi. Demak, mazkur kelishuvda dunyoning bir qator mamlakatlari ishtirok etmoqda. Mazkur xarita ma'lumotlariga ko'ra yashil rangda a'zo bo'lgan davlatlar, sariq rangda a'zo bo'lishi kutilayotgan davlatlar, qizil rangda a'zo bo'lmagan davlatlar va qora rangda betaraf davlatlar keltirilgan. Bali harakatlar rejasi. Mazkur harakat rejasi 2007-yilda qabul qilindi va uzoq muddatli hamkorlik chora-tadbirlari bo'yicha maxsus ishchi guruhni tashkil qilindi. Bu guruh hamkorlikning quyidagi eng muhim elementlariga yo'naltirilgan edi. Birinchidan, iqlim o'zgarishini yengillashtirish, ikkinchidan, uzoq hamkorlik uchun moslashish va uchinchidan, moliyalashtirish texnologiyalarini ishlab chiqishdan iborat edi. Demak, keyingisi Kopengagen bitimi. Mazkur bitim Niderlandiyaning Kopengagen shahrida o'tkazilgan iqlim o'zgarishini saqlab qolish tarafdorlarining 15-chi konferensiyasida ishlab chiqilgan va muhokama qilingan yangi xalqaro bitim bo'yicha bir kelishuvga aylangan edi. Natijada dunyoning eng yirik iqtisodiyotga ega bo'lgan davlatlar rahbarlarining norasmiy uchrashuvlari davomida Kopengagen bitimi deb nomlangan hujjatning matni tayyorlandi va davlatlar miqyosida ko'rib chiqildi. Demak, keyingisi Kankun kelishuvi. Hujjat 2010-yil Kankunda o'tkazilgan Kopengagen bitimining kengaytirilgan ko'rinishi bo'lsa-da, uni tarafdorlar konferensiyasi qarori mustahkamlar edi. Yangi hujjatda Kopengagen tuzilmasi saqlab qolingan va unga muvofiq rivojlangan bir qator masalalar ko'rib chiqilgan va u ham o'sha global iqlim o'zgarishining oldini olish bo'yicha bir qator masalalarni ilgari surgan edi. Yana bir platforma Durban platformasi Afrikaning Durbanida tashkil etildi. Ushbu hujjat 2015-yilda tayyorlanishi va 2020-yildan keyin kuchga kirishi ko'zda tutilgan edi. O'z navbatida bu qaror Kyoto protokoli doirasidagi majburiyatlarning ikkinchi davri amal qilish muddatini aniqlashga chambarchas bog'liq edi. Doha mintaqaviy portali. Dohadagi tarafdorlarning 18-chi konferensiyasi kelgusidagi yangi global kelishuvga ba'zi aniqliklarni keltirib berdi. Shuningdek, konvensiya organlari tuzilmasi qayta tuzish uchun muhim joy bo'lib xizmat qildi. 18-chi konferensiyada qabul qilingan qaror va kelishuvlarning umumiy majmui Doha mintaqaviy portali nomini oldi. Konferensiyada moliyalashtirish, sof taraqqiyot mexanizmi, iqlimiy texnologiyalar markazi va tarmog'i ishini aniqlashtirish va ish rejalari bo'yicha muhim qarorlar qabul qilindi. Konferensiyaning moliyalashtirishga oid muvaffaqiyatli qarorlaridan biri sifatida yashil iqlim jamg'armasi bo'yicha kelishuvni ajratib ko'rsatish mumkin. Demak, bugungi mavzuimiz ana shu ma'lumotlardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.